kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 24 test quyidagi elementlardan nechtasi bir nechta oddiy modda tarkibida bo'ladi bir nechta oddiy modda tarkibida bo'lishi uchun element bir nechta oddiy modda hosil qila olish kerak va elementlarni bir nechta oddiy modda hosil qilish xususiyati bu allotropiya edi Allotropiya masalan kislorodda bor edi kislorod ozon va kislorod degan ikkita oddiy moddani hosil qiladi va bu allotropiya yoki uglerodda demak karbin grafit olmos fulerin degan alotropik shakllarni hosil qilardi karbin grafit olmos fulerin mana shunaqa alatropik shakllarni hosil qilardi demak bizaga berilgan savol qaysi elementlarda alatropiya hodisasi bor deb savol berilyapti deb tasavvur qilamiz kislorodda bor va kislorodni olamiz uglerodda bor uglerodni olamiz yod bu galogenlarga kiradi alotropiya qaysi elementlarda bor o'zi bitta eslab olishimiz kerak bug uchun bizaga dariy sistema kerak bo'ladi hozir davriy sistemaga o'tib olamiz mana davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak bu yerda mana bu oltinchi gruppa asosiy elementlari to'rtinchi gruppa beshinchi gruppa asosiy elementlari to'rtinchi gruppa asosiy elementlari uglerod kremniy germaniy demak uglerod kremniy germaniy fosfor meshak oltingugurt kislorod oltin gugurt selen telur bitta azotda yo'q demak azotda yo'q alutropiya eslab qolish uchun to'rtinchi beshinchi oltinchi gruppani elementlari faqat azotdan tashqari deb eslab qolish kerak bularda alutropiya bor yettinchi gruppada alutropiya yo'q demak uchinchi gruppada alutropiya yo'q faqat mana shu to'rtinchi beshinchi oltinchi guruhi, faqat azotdan tashqari mana shu alitropiya mana al shu elementlarda altropiya bor demak bu yerga o'tib olamiz demak qaraymiz yod bu galogen bunda altropiya yo'q ftor galogen yettinchi guruhga kiradi oltin yugurtni olamiz brom galogen fosforda de olamiz demak qaysi elementlar bo'ldi kislorod bitta uglerod ikkita 6-chi guruh 3 ta va fosfor to'rtta d javobni olishimiz kerak demak 4 ta elementda allotropiya bor